dorilamon kunlar keldi. Halima Xudoyberdiyeva. Onaginam, dorilamon kunlar keldi. Shifoxlari ol, qayon baxsang, shaylanishar va sozlashar tol. Olcha guli ko'zlaringga surtasan behol, bu kunlarga yetganlar bor, yetmaganlar bor. So'g'in so'g'in lablaringdan tomarkan shu so'z, otaginam xayolimda ostay boshlar qat. Dorilamon kunlarga qayt, ona yop ko'z, oksidida boshlanmasin desang qiyomat. Bu tabiat suyimlidir, ham ko'zlari ko'r, goh sharobdan goh og'udan qilar bizni mas, berginangga tirgak bo'lay. Ona, ona jonim tur, dorilamon kun, dorilamon quyoshga bog', qalbingga qasma qas, yuzlaring ardoqli, quyoshdek issiq va mahvash, qorli kunlar bilan ketsin dilingdagi g'ash. Qizg'ish lor rang bilan qoplaydi bu kun dunyoni, bu dunyoning qirdarasin xosiyati mo'l. Yerni yalangoyoq bossang, yayladi ta, yayraydi tani, yashamoq bir tansiq taom. Unga ursang qo'l, bunga sari borgan sari ochiladir ishtahang sani. Bu she'rning ma'nosi, dorilamon so'zining ma'nosi bu tinchlik, yaxshi kunlar keldimi degan ma'noni bildiradi. Ya'ni dorilamon kunlar keldi, yaxshilik, tinchlik kunlari keldi degan ma'noni bildiradi. She'rdagi bir parcha, biz bu dunyoni ko'rganlar bor, ko'rmaganlar bor. Bu tinchlikni ko'rganlar bor, ko'rmaganlar bor degan ma'noni bildiradi.